Dada, nima qilyapsiz? Shox olib kelyapman-da. Shoxni nima qilasiz? Uyda o'tin bor-ku, dada. Baribir o'tin bo'lgan yaxshida bo'lib. Otajonim, qo'ying, keyin. Tashlang, men o'zim olib ketaman, dada. Yog'i yengil-ku. Ya, tashlang, tashlang, o'zim olib ketaman. Dada, mana meni bir yoshligimdan bir orzuyim bor, niyatim bor. Videoga olyapsanmi? Ha, videoga olyapman. Qalaysizlar, yaxshimisizlar? Dada, meni yoshligimda eslayman, yelkangizga chiqarib meni katta qildingiz, aylantirdingiz, yelkangizga ko'tardingiz. Endi meni ham bitta niyatim, agarda siz xo'p desangiz, dada, men ham bir yelkamga chiqarib bir mana shu yerdan 10 metr yuray. Qo'y, bolam. Yo'q, dada, iltimos, dada. Yo'q, borligingizda qadringizga yetmasam, borligingizda siz roziligingizni olmasam, keyin foydasi yo'q. Iltimos, dada. 10 metr, 10 metrgacha yelkamga dardim tushadi-da. Maylimi, ota? Mayli, bolam. Rozimisiz? Xohlasan, xo'p, mayli. Xo'p. Dada, mana shu yil 1 millionga chiqarganmizmi? Xudo xohlasa, bolam. Xalq duo qilyapti. Men duo qildim, chiqasan-da, albatta, xudo xohlasa. Ota, mendan rozimisiz? Menga men roziman, bolam.